Beting qursin, basharang qurib ketsin seni. Sen kelding, bizni xonadonimizda qut baraka uchib ketdi. Sen kelishing bilan erim o'zgarib qolishini bilganimda hayotda seni yaqinlashtirmasdim. Basharangga qarab. Hali to'xtab tur, erim ishga ketsin, men seni pachchag'ing chiqaraman men seni. Hey, kimga gapiryapsan? Mana o'ziga gapiryapti. Turishini qarang buni. Bir xunaga yarashmagan a uyimizga, ha? Dadasi. Sendan ham chiroyli. Sen o'l, pakana. Yuruding eshak aravada. Xotinjon, xotinjon, quling bo'lay, quling bo'lay deb. O'zi onam aytuvdi. "O, eringga mashina olib berma, mashina olib berma, o'zingga kundosh olasan" devdi. Mana onam gapiga quloq solmabman. Dadasi, ukam to'y qilyotgandi, shunga bitta ko'ylak olib bering. Moshinga chiqib olishim kerak. Tort qo'lingni. Menga ham chihol olib bering. 10 yildan beri enamni chiholini kiyib yuribman bunday bir. Sendan piyozi hidi keladi. Tort qo'lingni, mashinaga ham o'tirib qolar hozir hidi. Ana ko'rding, hammasi sen tufayli bo'ldi. Kechki osh damlab qo'y. Bestuningiz damlab bersin oshingizni. Ko'p gapirma, javobingni berib yuboraman. Nima dedingiz? Ha, menga qarang dadasi. Bu oddiy temir xotin bo'lolmaydi, tushundingizmi? Kasal bo'lsangiz, osh qilsangiz kim ovqat qilib beradi, a? E, sen nimani ham tushunarding? Bestun kuch beradi, dug' beradi erkakka. Tushundingmi? E, bor yo'qol, bu bestun axir. Tushundingmi? Hech narsani tushunmaysan. Dug' beradimi? Hali qarab turing, shunday dug' bilan ko'zingizni o'yib olaman sizni. Alo, avtosentr salonimi bu? Qip-qizil bestun bormi? A, erimni mashinasiga bitta xotin olib bering. Shalpak, ersiz qolib ketaman bo'lmasa.